Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana bizda yana yangi mato, yengillik keldi RGB Olmos brendidan. Juda ham chiroyli pombarxtimiz, o'zgacha pombarxt. Стрейчный pombarxt bo'ladi. Videoda ko'rsatilgan barcha ranglardan bor. Eni 1,60 bo'ladi, metrga esa 30 metrli bo'ladi. Rulonga ham, metrga ham bor. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bor, barcha viloyatlargacha yetkazib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qiling. Va pastda yozib qoldiramiz nomerlarni. Sifat va narx a'lo darajada. Kelib qolinglar, olib qolinglar. Pombarxt keldi, yengillik, arzoni. Eng zo'rlar RGB Olmos Textile'da bo'ladi. Shunaqa mayda gulli pombarxt olaman deb yurgan yaqininglar, tanishinglar bo'lsa, shu videoni jo'natib qo'ying. Videoga layk bosib qo'yish esdan chiqib qolmasin. Kommentariyaga o'z fikrlaringni yozib qoldiringlar.